Odamni yoshgina yigitchani boshidan o'tgan narsalari hammasini o'qisangiz yig'lamasdan iloji yo'q. Ko'zingizda yosh bilan o'qiysiz. Hatto o'sha bibliotekachi, kutubxonachi ayolni o'zi ham aytib beradi. Devorlarga yozib tashlar ekan qamoqxonada. Ko'mir bilan yozar ekan, har kuni ertalab yuvdirar ekan o'ziga. Keyin tashqarida kutib turgan mahbuslar yomon ko'rar ekan uni. Chunki sovuqda turishadi-da. Bu har kuni devorga yozadi, she'rlarni yuvadi. Umuman nazoratchilarda hammasini fashist degan. Gaplashmagan birovni. Umuman. Senlar fashistsan, senlar bilgan o'zini nima qilishini. Millatimizni gullarini qirib olishgan. Va Usmon Nosir degan bir odam bir yuragingda bir og'riqsiz gapira olmaysan shuni. Eng yaxshi ko'rgan shoirlarimdan bittasi. Eng go'zal she'rlarini hammamiz bilamiz endi o'qishini. O'sha yurak sensan mening sozim yoki darda uzilib ketsam unutmas meni bog'im. Naqshon dostonida bor. Kipriga ko'ksiga soya solgan qiz. Men bir bebaho betakror shoir bilgan. Men o'ylaymanki, bizni hozirgi yoshlarimiz eng avvalo o'sha millatning gullari bo'lgan Qodiriy bobo, Usmon Nosir, Cho'lponlarning hayotini yaxshi bilmasdan turib, qo'liga qalam olmaslik kerak. Ularni chetlab o'tib, adabiyotni qo'liga olib bo'lmaydi. Yozishni bilmaydi.